Hammaga assalomu alaykum, xayrli oqshom. Uzoq vaqtdan so'ng yana video darsliklarimizni davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan SIGI 53-15-darsiga yetib keldik. SIGI Modern Code kitobi bo'yicha o'tgan safar biz aynan shu qismini birgalashib o'rgangan edik. Bu 14-dars edi. Endi navbat 15-darsga. Kitobda 116-bet. Mo'ljang mandalgi qismiga yetib keldik. O'zi bu nima, shu haqida keling gaplashamiz. Aksariyat ko'p o'quvchilar tayyor berilgan, ya'ni grammatikani, ya'ni hozir ko'rsataman. Bir daqiqa. Ya'ni mana bu grammatikalar bo'lsa, primoy so'zga mana bunaqa holatda qo'shib qo'yishadi. Ya'ni so'zni o'ziga bog'lab qo'yishadi. Ya'ni bu xato, mana bunaqa qo'shishimiz xato hisoblanadi. Ya'ni topik 53 topshiriqida kelishik qo'shimchalar, ya'ni cho'sa, ya'ni fe'llarni o'zgartirib turib, ot, ya'ni egalik qo'shimchalariga, ya'ni o'sha cho'salarni qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. To'liq jadval asosida qilishimiz kerak bo'ladi. Hozir yana ketma-ketlik bo'yicha bitta nechta ekan? 15 ta. 15 tani ko'rib o'rganib chiqamiz sizlar bilan birgalikda. Ozgina bo'lsa ham tushunarli bo'ladi. Boshladik. Birinchi so'zimiz ko'rayotgan bo'lsanglar, kisul paltal. Bu so'zimizga leyl suroq grammatikasi qo'shilyapti. Va bu grammatika qo'shilganda, agar biz mana bunaqa holatda qo'shadigan bo'lsak, kisul paltaril suroq, ya'ni primoy qo'shib qo'yapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu xato hisoblanadi. Ya'ni umuman to'g'ri qonun-qoida asosida qo'shilmadi. Birinchidan o'zi kisul bu texnologiya so'zi, ya'ni kisul texnologiya ega hisoblanadi. Gapi egasi, shuning uchun ham gapi egasiga biz iga qo'shimchasini patchimboriga qarab qo'shamiz. Va biz paltal so'zini to'g'ridan to'g'ri fe'lga aylantirishimiz kerak bo'ladi. Fe'lga aylantirib turib, keyin aynan shu grammatikalar qo'shiladi. Chunki bu grammatikalar ko'pi fe'lga qo'shiladigan grammatikalar hammasi. Shuning uchun ham kisuldan keyin patchim yo'qligi uchun, ya'ni aynan mana bu struktura asosida kisuri paltar hal suroq shaklida qo'shilishi kerak bo'ladi. Ya'ni texnologiya rivojlangan sari tarjimasi shunaqa bo'ladi. Ikkinchisi mulga sangsing so'zi turibdi. Bunga tara grammatikasi qo'shilishi kerak ekan. Agar biz mana bu shaklda qo'shadigan bo'lsak, mulga sangsing tara shaklida bu xato hisoblanadi. Birinchi navbatda mulga so'ziga kelishik qo'shimchasi qo'shiladi. Mulga demak bu yerda patchim yo'q. Mulgada demak mulga so'ziga bizda mulgaga shaklida qo'shiladi. Endi sangsing hada so'zimizni ham biz fe'lga aylantiramiz. Sangsing hada bo'ladi. Patchim bo'lganligi uchun, patchim bo'lmagani uchun m qo'shimchasi qo'shiladi. Ya'ni sangsing xame tara shaklida o'zgaradi. Sangsing xame tara shaklida o'zgarib ketadi. Agar biz prosta sangsing tara deydigan bo'lsak, bu xato tuzilish bo'ladi. Umumiy tarjimasi narx-navo, ya'ni ko'tarilishiga qarab tarjima qilinadi. Uchinchisida 능력 개발 turibdi va bunga m iroso grammatikasi qo'shilgan. Biz to'g'ridan to'g'ri grammatikani qo'shib qo'yadigan bo'lsak, 능력 개발로서 bu xato bo'ladi. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsak, 능력 qo'shimchasiga bizga nima qo'shilyapti? Ilril qo'shimchasi qo'shilyapti. Ya'ni umumiy tarjimasi bilamiz, qobiliyatni rivojlantirish orqali deb tarjima qilinadi. 능력 qobiliyat degani, kebarada bu rivojlantirish. Bu yerda ham kebar so'zini biz otlashtirdik. Endi pastga tushamiz. To'rtinchisi noin ingu 증가 는 반면에 qo'shilgan. Agar biz shunchaki qo'shib qo'yadigan bo'lsak, noin ingu 증가 반면에 shaklida bu xato bo'ladi. To'g'ri javob esa mana bu shaklda bo'ladi. Ya'ni noin inguga 증가한 반면에 shaklida bo'ladi. Endi qarang, sizga asosiy bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu yerda. Endi hozir qiladigan bo'lsak, videoning cho'zilib ketadi. 15 gacha. Bu grammatikalar o'zi shablonda chiqadi. Hozir biz ishlayotgan shablonlarimizda bu grammatikalar ishlatiladi, ko'rasizlar. Sizlarning asosiy narsanglar,
Ya'ni mana o'sha grammatika ishlatilayotgan paytda demak o'zidan oldingi gapi egasiga, ya'ni chosa, ya'ni qo'shimchalar iga, ilril, innin, roy-ro bo'lishi mumkin. Aynan kelishik qo'shimchalar yoki oddiy qo'shimchalar ishlatiladi. To'g'ridan to'g'ri qo'shilmaydi, shuni bilib olinglar. Hozir men grammatikaga to'xtalib o'tirmadim, chunki bu grammatikaga alohida to'xtalamiz, qo'shimchalarga ham alohida to'xtalamiz. Hozir siz bu darsda bilishingiz kerak bo'lgan narsa, mana bunaqa so'z kelsa, misol uchun voninda yoki yejonda mana shu so'zlar keladigan bo'lsa, biz to'g'ridan to'g'ri mana bu grammatikani qo'shib qo'ymaymizda. U grammatikani ozgina o'zgartirib, ya'ni so'zimizni fe'llashtiramiz, gapi egasiga kerakli qo'shimchalarni qo'shamiz. Ya'ni shu narsani bilib olishimiz kerak bu darsda. Bu yerda mana namunalar berilgan, har bittasini ko'rib, o'rganib, tarjima qilib chiqsangiz ham bo'ladi. Hozir endi video darslik cho'zilib ketmasligi uchun qisqaroq tushuntirishga harakat qilaman. Ya'ni mana shu so'z kelsa, demak shu grammatika qo'shilayotgan paytda mana bu holatda o'zgarish vujudga keladi. Bunisi esa xato. Shuni bilib olinglar. Grammatika to'g'ridan to'g'ri qo'shiladi, faqat fe'llashtiramiz va kelishik qo'shimchalar yoki qo'shimchalar qo'shilgandan so'ng. Agar siz qo'shimcha mana shu iga, ilril qo'shimchalarni qo'shmasangiz, ma'lum ball olib tashlanadi. Ya'ni sizni maksimum ballingizdan minusga qarab ketadi. Hatto siz aytganimizdek mana bu oxirgi so'zni fe'lga aylantirmasangiz ham, ya'ni to'g'ridan to'g'ri qo'shib qo'yadigan bo'lsangiz, ya'ni mana bu shaklda ko'pchilik endi o'rganayotgan o'quvchilar mana shunaqa shaklda yozib tugatib qo'yadi. Qisman ballik bo'lishingiz mumkin, lekin katta ball yutqazib qo'yasiz agar shu ko'rinishda qiladigan bo'lsangiz. Ya'ni beriladigan ballingiz pasayib boradi. Oladigan ballingiz. Bu qisqacha tushuntirishada, chunki bular haqida to'xtalamiz. Mana keyingi darslarda o'zi mana shablonlar asosida ko'ramiz. Mana bu yerda yana so'zlar. Hammaga rahmat. Endi keyingi 16-darsda biz keyingi etaplarni birgalashib o'rganib chiqamiz. Sigin Modern Code kitobi bo'yicha amalga oshirilayotgan darslar. Hozir 116-betdagi darsliklarni ko'rib chiqdik, o'rganib. Kim agar bundan oldingi videolarni ko'rmagan bo'lsa, bu hozir o'sha 15-video. Bundan oldin yana 14 video bor, ko'rib chiqishlarini so'rab qolamiz. Hammaga rahmat. 16-darsda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar.